Nefshes Collection'da yana bir ajoyib ko'ylak, qaranglar. Qanaqa shirin. Bunaqa ko'ylaklarda shunaqa ko'p kelgan, mana bu ko'ylaklarni ko'ryapsizlarmi? Bahor birinchi Nefshes Collectionga kelibdi mana. Shunaqa shirin, shunaqa ajoyib. Voy, mana buni yenglari ham shunaqa zo'r, menga yoqadi mana shunaqa yengli ko'ylaklarda. Mana bu yoqda ham bor. Mana, ko'ryapsizlarmi? Qanaqa shirin, qanaqa asal. Voy, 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 mana buni qara, mana buni qara. Voy, bu кофта юбка ekan. Voy, вообще sevdirasizlar-yu, a? Ustimdagidan qaranglar, qizlar. Buni розовый si ham bor ekan. Mana, и коричневый si ham bor ekan. Hammasi yarashadi sizlarga. Hammasini sizlar uchun olib kelib qo'yibdi Nefshes Collection. Bilasizlar, bularda har doim скидка narxlarda bo'ladi. Butikka qo'yib qimmat narx qo'yib qo'yishadi-yu, aynan o'sha ko'ylakni bu yerda teng eng yarmiga olsanglar bo'ladi. Xullas, shunaqa gaplar. Voy, mana bu ham chiroyli ekan, a, qizil, вообще chiroyli. Mana bu aksessuarlar bilan shunaqa zo'r ketadi. Buni kiysangmi to'ylarga, mana bahorlarga, o'tirishlarga. Shunaqa zo'r, qizlar. Kiyaverasizlar. Hammasidan topasizlar. Ustimdagi sizlarga yoqdimi? Shahlopani ustidagidan доставка qilib bering desanglar, сразу доставка qilib beradi.